Assalomu alaykum, Humoyun Usta.uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, xonadoniga arzon va sifatli yaxshi xizmat qiladigan temir darvoza o'rnatish niyatida yurgan aka-ukalar, Xudo xohlasa mana ko'rib o'zlaring baho berishlaring mumkin. Ishlarimiz yoqsa bittadan like bosib, aziz yurtdoshlar, sizlardan iltimos qilib qolamiz. Kommentariyada o'zlaringni qiziqtirgan savollarni qoldirib o'tasizlar. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, hurmatli yurtdoshlar, bu o'rnatgan darvozamiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz va козырёк imiz bo'yicha ma'lumot beramiz. Qanaqangi materiallarda yasaldi bu darvozamiz, qanaqangi краска lar sepdik. Hozirgi kunda bu temir darvozalarni kvadrat metri nech puldan nech pulgacha bo'lyapti? To'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, bu darvozamizni Andijon viloyati Shahrixon tumani Karnaychi mahallasiga olib kelib o'rnashtirib berdik. Albatta akalarimiz o'zlari bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, o'zlariga yoqqan darvozani tanlashib, заказ qilishganni joylariga chiroyli qilib mana козырёк i bilan birga o'rnashtirib berdik. Darvozamiz juda ham bir chiroyli holatda chiqdi. Ko'rib baho berasizlar, aziz yurtdoshlar. Darvozamiz размер idan boshlasak, eniga 4 metr, bo'yiga ham 4 metr variantda bo'ldi. Darvozamiz asosiy стойка qismlari o'ngga o'nlik mana uchlik стена li брус da bo'lgan, juda ham baquvvat holatda 100% o'nlik 12lik швеллер lardan baquvvat стойка bo'ldi, aziz yurtdoshlar. Tagi o'nlik швеллер, avtomobil kirib chiqadigan qismi. Darvozamiz плясовой lik ikkilik лист da bo'lgan, aziz yurtdoshlar, ikki qavatlik variantda. Ikki qavatlik joylari mana shu tekis joylari bo'lgan va u tepa qismi va mana bu joylari ikki qavat bo'lgan. Mana bu kichkina joylari bir qavatlik variantda bo'lgan. Darvozamiz краска siga to'xtalib o'tsak, мокрый asfalt краска, aziz yurtdoshlar. Quyosh nuriga, yog'ingarchiliklarga chidamli, sifatli краска lardan foydalanganmiz. Darvozamizni, aziz yurtdoshlar, 1 kvadrat metrini 1 million 200 ming so'mdan tayyorlab olib kelib o'rnashtirdik. Mana shu tepa qismlarini havo aylanishini hisobiga lazerda chiroyli qilib gul o'ydirib ishlab berganmiz va tepa qismini mana shu навес imizga, endi козырёк imizga ma'lumot bersak, bu ham лазерный variantda. Tepasi uchun chiroyli yodvi leksandan yopishtirib, darvozamizga patmas tushadigan holatda qilib, chiroyli qilib darvozamizni bitirdik. Endi albatta xonadon egalarining заказ iga qarab, aziz yurtdoshlar, mana shu отдельный 80 santimetr калитка bo'ldi. Yaqinroq olib kelsangiz kamerani, albatta bir qator eshiklarni ochib yopilishini ko'rsatib o'tsak, mana, hurmatli yurtdoshlar, ortiqcha bir kuch bilan tortish shart emas. Nomiga tortilsa, darvozamiz eshik yengil, ortiqcha замок ka kuch kelmagan holda ishlayapti. Резинка largacha qo'yilgan. 5 talik mana Zuber замок, 5 talik kalitli, 5 yil garantiyaga ega Zuber замок dan qo'yganmiz. Endi darvozamizni ochib yopib, orqalarini уровень da o'rnagan holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, mana darvozamiz ochilgan holati juda ham bir chiroyli holatda. Albatta подшипник li oshiq-moshiqlarni qo'yib, chiroyli qilib установка qilib berdik. Mana qayerga olib kelsangiz, уровень da o'rnagan darvoza olib kelib qayerda to'xtatilsa, o'sha joyida qoladi. Endi orqasiga o'tsangiz, kamerani olib o'tsak, bir qator orqa. Mana, aziz yurtdoshlar, orqa qismi ham полный mana ortiqcha dovushlarsiz. Сплошной mana резинка lar boshdan oyog'iga qo'yilgan. Mana bir-biriga temir tekkanda umuman bir ortiqcha dovushsiz. Yengil mana центр замок, bitta qo'lda bemalol ochib yopadigan holatda qilib, tekis variantda qilib, mana e'tibor berasizlar, juda ham bir chiroyli holatda bo'lib chiqdi. Va mana замок lari, полный mana oshiq-moshiqlari pastiga bitta, tepaga ikkitadan qilib, обязательно подшипник li oshiq-moshiq qilib, yengil darvozamiz ochilib yopiladigan holatda qilib o'rnatdik. Bir qavat, ikki qavatlik variantdagi darvozalarimizni orqa holati ko'rishlaring mumkin. Mana shu holatda tekis variantda chiqadi. Oldiga bir qator chiqib, mana bir ikkita joy. Aziz yurtdoshlar, darvozamiz общий summasi shu kvadrat metr 1 million 200 ming so'mdan 15 million so'mga va tepadagi козырёк imiz bilan birga общий summasi 22 million so'mga kelib, доставка, установка ichida o'rnadi. Shunaqangi sifatli temir darvozalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.